Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Egadan Matiz. 2009. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari bu kadar süt bo'lgan, hamma kadbaskelar. Ходовой motorlari чёткий, metallari 20 yillar qo'yilgan, 35 yil срок i bor. Chexol bor, hammasi qo'yilgan. Tayyor. 173 ming yurgan ekan, do'stlar. Pulunchada tutsa bunaqa? Tonni 29 deymiz, kelisham ustunda. Telefon nomerini aytib bersangiz. 97 513 03 23. Aloqa chiqarsa, qiziq bo'lsa. Egadan Matiz chiqib turibdi. 14-yil, 70 ming yurgan. 70 ming пробег. Kraska nelarda bog'a? Kraskasi, ne, kurelardan. To'rt kure ishlangan. Zang ishlangan. Ha, zang ishlangan. Salon. Ideal состояние turib, Polik, chexol. Pulunchada tutsin bunaqa? 42 million deb turibmiz, kelishamiz. 42 million kelishadi. Motorim, ходовой zakon. Barter Yo'q, наличие kelishamiz. o'shani kraskasi bor ekan. Ko'rsaga o'xshaydi. Telefon nomerini aytib bersangiz. 93lik Aha. 303 0488. Kime qiziq bo'lsa, aloqa chiqarsa, do'stlar. Telefon kelishib beramiz. Yumshoq balon oladi. Ikkidan Matiz chiqib turibdi, do'stlar. Yili necha bunaqa? 13. 13-yil. Kraska Kraska sarıdan aka boyalı. ha. Полный сплошной. Udar pudar yok. Archa bolalar qo'yilgan. Пробег Polik, чехол, 155 ming kilometr yurgan. Puluncha deysiz bunaqa? 28 milyon. 28 million kelishiladi. Mesafe kayıp Telefon nomerini aytib bersangiz. 88 698 25 25. Kime qiziq bo'lsa, do'stlar, aloqa chiqaverasizlar. Mashin egada. 2010-yilda ishlab chiqarilgan, do'stlar, Matizimiz. Состояние вообще идеальный. Mashinamiz 630 shumcha bo'lgan ekan. 134 ming kilometr yurgan. Mashinamiz arka tarafi. Puluncha deymiz bunaqa? 30 aytılıb tutdu gəlişərəmiz. Kelishadi. Telefon nomerini aytib bersangiz. Generalni beriladi ekan. 88lik 528 39 39. Kime qiziq bo'lsa, do'stlar, aloqa chiqaverasizlar. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matizimiz. Mashinamiz sarig'a bo'yalgan. 456 ming kilometr yurgan. Mashinamiz plus minus o'zingiz haydashingizga qarab taxlab berasizlar. Egalari 20 million so'm deb tutdi. Kelishiladi. Telefon nomerini aytib bersangiz. 88 605 57 77. Kime qiziq bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar.